Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah melakukan pemanggilan khusus. Jadi sang futbol sejajar di sini untuk nasional kampor kita. Kita berusaha memperkaya kerja modali. Kita berusaha untuk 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 berusaha sport majmuasida O'zbekiston va Argentina terma jamoalari o'rtasida o'rtoqlik o'yini bo'lib o'tadi. Bilasiz, Argentina amaldagi jahon chempionlari hisoblanishadi va mana shu tarkibda ham bir nechta futbolchi asosiy terma jamoasi bilan birgalikda Toshkent shahriga yetib kelishgan. Sparring sharing deyishimiz mumkin. Birinchi navbatda argentinalik hamkasblarga minnatdorchilik bildirib o'tamiz mana shu taklifga rozi bildirganlari uchun. Va yana shu narsani ham aytib o'tmoqchimiz, ushbu matbuot anjumani O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi YouTube kanalida ham jonli efirga uzatilyapti va futbol muxlislari, futzal muxlislari uni kuzatib borishdi. Mana endi sizga bevosita tadbirimizda ishtirok etadigan murabbiylarni tanishtirib o'tsam, Argentina terma jamoasi bosh murabbiyi Matias Lukut va O'zbekiston terma jamoasi bosh murabbiyi Bahodir Ahmedov. Ijozatingiz bilan dastlab mehmon murabbiyning birinchi fikrlarini bilsak, shu tayyorgarlik jarayoni qanday kechdi, dastlabki Hola, buenas tardes. Barchaga xayrli kun. O'ylaymizki, bizni Osiyoning eng kuchli terma jamoalaridan biri bo'lgan O'zbekiston terma jamoasiga qarshi haqiqatan juda ham qiziqarli ikkita o'rtoq uchrashuv kutib turibdi. To'g'ri, tayyorgarlik uchun bizda vaqt ko'p bo'lgani yo'q, lekin ushbu ikki kun bizga yetarli bo'ldi deb o'ylayman. Bizni kutib turayotgan ikkita o'rtoq uchrashuvdan maydonga tushish uchun ushbu o'yinlar albatta Litvada bo'lib o'tadigan jahon chempionatiga tayyorgarlik vazifasini o'tab beradi va biz iloji boricha shu Yevropa chempionatlarida o'ynagan legioner futbolchilarimizni ham ushbu ikkita o'rtoqlik uchrashuvga chaqirishga harakat qildik va o'ylaymanki, ushbu ikkita uchrashuvda barcha tomoshabinlarga yoqadigan chiroyli o'yinni guvoh bo'lasiz. Avvalambor, assalomu alaykum hammaga. Birinchidan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasiga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Shunaqa jamoa bilan bizlarga o'yin tashkillashtirgani uchun sizlar uchun bu jamoa bilan o'ynab juda sharaf, jahon chempionati bilan va mana mashg'ulotlarga kelsak, bizlar juda yaxshi tayyorgarlik ko'ryapmiz. Bolalarimiz hammasi sog'-salomat. O'yinga juda yaxshi tayyorgarlikdan xabardormiz. Xudo xohlasa, ertaga juda chiroyli o'yinlar ko'rsatib, xudo xohlasa ertaga bo'lasizlar. Harakat qilamiz, har doim g'alabalar uchun o'ynashamiz.